Yo, Bobomurod. Kechiring, dada, yuzga oyoq qo'ydim. Ya, ko'rdingizlarmi? Ikkita ot keldi buni orqasidan. Minamiz, minamiz. Bilsangiz, sizda bir bulbul bor ekan. Ko'rasanlarmi? Bizni bulbulchaga kelibdi ular. Go'rdan bulbulmi, qarg'a bo'lgandir saniki qachon. Bizniki burgut. Nimalar deyapsan? Bobmurodga sovchilikka kelgan. Ha. Sovchilik deng. Endi kelin siz menimcha. Kelinman, bu kishi onam. Ya, onajoningizni sizni. Xudo qilaylik bizim. Jonim, xudom o'zimni. Ya, ya, tashayordi-ku. Ey, yig'nanglar o'zlaringizni. Til orqaga ket. Til orqaga ket. Ha, Bobomurod. Yaxshi o'tiribsizlar, mehmonjonlar, choynoning g'aybamanki. Erkak bu sakalti. Bugun oqlig'imni beri yoraman. Ya, mana qara, ey, bir bu pechka madonga tiqib yoraman. Tur yoqmi? Ey, iflos, ey, o'ylay jirtillab. E'tibor bermang. Xullas, o'g'lingizni olib ketamiz. Biza bilan ichki kuyov bo'lib yashaydi. Nimalar deyapsiz, ey? Ya. Dada, mani ular beri yormang. Dada, Dada nima, endi san o'zingni otang va oilang bor. Ey, dadajon, mani beri yormang. G'aybi, to'ylabmi? Zakonni to'yliq, to'yliq, Kir, to'yliq. kir, eshik qulflaylik, fikridan qaytib qolmasin. Yo, yo, yo. Кайф заработан потом и кровью.